okutucu ayol okuyuculardan sonra gene gene kim bole sandı bitte bitte sonrası bitte okuyucusu ben sahaba bolemendi gene. Okuyucu ha lal kagen de acayip cevap da bu. Şimdi ne demek sahaba bole sandısa ular yaxshi odam bo'lgan ekan. Odamlarga foydasi tegadigan odam bo'lgan ekan deb o'zini yoshiga nisbatan yaxshiliklarni aytib bergan ekan. Ha, buni qattan bilasan desa, kunda kechasida onam menga shuni ertak qilib o'qib beradi. Yuryapsizmi? Bir boragan, bir yo'q ekan, it o'lib bo'lgan ekanda o'rniga hayotli sahoba, ha? Tarixi Muhammadiyya. Endi qara deydi, seni yoningda turib o'zingni qoningdan tushgan, o'zingni belingdan tushgan bolangga o'zingni diningni qahramonlarini qahramon qilib ko'rsatib